Hamma mashhurlarni yig'dik. Bir chekkadan ko'rsataman. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Ketdik. Bugun Leonardo DiCaprio yig'ilish qilib beryapti, gap. Xudo xohlasa, hamma jamul-jam. Hamma jamul-jam. Nima qiladi, Mr. Bean? Bugun hozir yig'ilishda o'tiribmiz hamma bilan jamul-jam. Bir chekkadan hozir ko'rsataman. Obunachilarga nima deb qo'yamiz? Obunachilar faqat like bosamiz. Ha, like bosamiz. Yuriy Boyka. Yuriy Boyka. Seni adashgan o'tiribdi Yuriy Shatonov. Boyka, Boyka deb, ha? Kim eding? Jonibekmiding? Ipman. Ha, Ipman. Ipman. Ha, kulfu ustasi. Sal semizroq varianti. Haligi to'xtatgan. shug'ullanmagan varianti. Sportdan qaytdim. Urush qachon to'xtatasiz necha? Yo'q, Putinning o'g'li bu. Hammaga salom. Putin O'zbekistonga kelganmidi? Putin simichga gapdi sinfdoshlar bilan. O qaytilardir o'xshaydi mana. Koreyadan mehmonimiz bor. Enga Qara. Men videoga olayotganda yemay tur. Chaqir yotibdi. Kesib tashlaydi, betin nima. Men bundoq qarab turganda bilinib qoladi erkaklarga. Ha. Seni oting nima edi? Ha, seni oting nima edi? Badonsoy. Qaytmas. Badonso'k. Qaytmas. Ha. Kurugimizdan keyin qammag'ali. Ilon Bir Musk. tiyin pul yo'q hozir. Hammasi оборот da. Ha. Наоборот ga ketyapti. Оборот наоборот bo'lyapti. Ano meta заправка larga plastik kartochka deyapti-yu. Hop. Ana shunga bir qiziqib ko'rmadingizmi? Karta Endi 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 hozir loyihada u. Endi olamadim. Endi olamiz, sotib olamiz. Ha, tez sotib uni misol hozir kartasi yo'qlarga bepul qilib tarqatilsa tekinga qo'yadigan qilib bir yo'lga qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, harakatdamiz. Yo'q. Kim edi bu? Salom do'stlar. Ichkarida. Ichkarida Umrtmidi, Mertmidi, kim edi? Ha, Mert. Sarp. Davay, gazini bosamiz. Ha, ha, ha. Do'stimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Turkiyada nima gaplar Turkiyada? Turkiya hozircha jimjitlik. Ha, ha, yaxshi. Turkiya hozir ichkarida. Har doimgidek Ha. Shohruxxon simichga gapdi. gullab yashnayapti. Boshqa millat yuribdi har doimgidek. Va mana shu bazmni egasi kim edi? O'zlari. Ha, Titanik tushib turgan odam kim edi? Ha, Yana Jek. yangisini cho'ktiramiz yaqinda. Cho'ktiravermasdan suzgu.